umidlik bilan keldi oyim keldi. Bugün hamma joyda sabah Gülge to'lgan barcha dala. Assalomu alaykum Alköy Tor'ning aziz ko'rmanlari. Qurban Hayitining arif kunlari sizlar bilan yuz ko'rishganimizdan intayin xursandmiz. Oldi bilan hammalarning Qurban Hayitini qizg'in tabriklaymiz. Qurban Hayitinglarga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum Alköy Tor bekiti shundaqla Alköy mikro blogidagi aziz qarindoshlarimiz shundaqla Tor bekitimizningki qizg'in qo'llovchilari men Abdukarim Avlimovdan har qaysingizlarga samimiy salom va shundaqla mush munosabat bilan hammanglarningki ulug' shundaqla qutlug' Qurban Hayitinglarga muborak bo'lsin. Xo'sh, aziz qo'llovchilarimiz, sizlarningki qo'llashinglar, sizlarningki chavakinglar ostida mana biz yana Shinjon televiziya stansiyasi 2013-yillik Oyam keldi, olam kuldi temisidagi 2013-yilda Qurban Hayit san'at kechiligini suratga ilib, uni ko'rishtirib, aziz ko'ruvchilarimizning huzuriga sunishda turadi. 2013-yili Oğuz ayının 8-9 kunlari Shinjon televiziya stansiyasi diyorimiz xalqining Qurban Hayitini tabriklash munosabati bilan o'tkazgan 2013-yillik Keldi oyam kuldi olam temisidagi Qurban Hayit san'at kechiligi Shinjon televiziya stansiyasi cho'ng tipdagi kechiliklarni suratga olish zalida rasmiy holda suratga olindi. Egilnishcha bu qitimliq kechilik Shinjon televiziya stansiyasining qisqagina 10 kunga yaqin tayyorlik qilishi natijasida maydonga kelgan bo'lib, kuchlik rejissyorlar qo'shini va film ishlash guruhining kecha-kunduz tayyorlik qilishi va kechilikka nomer qatnashtirgan artistlarning o'rtaq tirishchiligi natijasida o'chiqqa chiqqan bo'lib, qisqa vaqt ichida zo'r unum hosil qilish xalqimizning Qurban Hayit xushalligiga haqiqiy husn qo'shishni maqsad qilgan. Bu qitimliq kechilikka har qaysi joylardagi ali ishchi san'atkorlari, dangliq san'atkorlar, yangidan yetishib chiqayotgan talantli yoshlar va bolalar asosiy gavda qilinib, sarxil nomerlar o'rinlashtirildi. Xalqimizning Qurban Hayitini dag'dug'iliq o'tkazish, urug' tuqqan al-og'ina, qo'lim qo'shni orasidagi mehr-muhabbatni qadrlash muhim tema qilingan. Kechilik shakl jihatda teximiz sarxillikqa yuzilinib, an'anaviy uslub bilan zamonaviy uslub yanada yaqinlashtirilgan. Kechilikda muqam, usul, naqsha, etut, serik nomerlari, bolalarga atalgan maxsus nomerlar bilan Qurban Hayit san'at kechiligini texmi jo'shqinlikqa ega qilgan. Alköy Tori yillardan buyon Shinjon televiziya stansiyasi bilan hamkorlashib, xalqimizga Qurban Hayitlik katta sovg'at sifatida sunilgan bu kechilik haqida oldin xabar ishlab, tordoshlar bilan yuz ko'rishib kelayotgan edik. Albatta bu yillik kechilikmi Alköy ekran orqali tordoshlar bilan davomli yuz ko'rishkisi. Sarxil nomerlar o'rinlashtirilgan bu qitimli Qurban Hayit kechilikda zodi qanday yangiliklar bor? Xalqimizning oyamlik tantanasiga yoshirilgan katta xushalliklar qaysi nomerlar orqali bizning xushalligimizga jo'r bo'ladi? Biz televiziya ekranlarida ko'rolmaydigan orqa sahnada qanday jafoli xizmatlar ishlandi? Bu haqdagi mazmunlarga qiziqsangiz, diqqatingiz davomli Alköy Tori Qurban Hayit san'at kechiligi naq maydonda iz qo'g'lab ishlagan naq maydon amaliy xabarda bo'lsin. Elim çaqchaqlarının peşvası degandek faqirlik nomlar bilan tariflanib kelayotgan
dağlık çaqçaqçı Esan Qurban 1930 yılı 6. ayda G'oldi shahrida tug'ilgan. Bu kişilikten tatlıqla xalq egiz adabiyatımızdan bir tür bo'lgan çaqçaqlı kuchli muhabbat bog'lab, turli masala va ko'ngil so'rovlarda o'zining yo'lini va ishki